Yaqinda odamlar va elflar urush paytida birga kurashishdi. Bu men, Lambert. O'sha kundan beri men ko'p narsalarga erishdim. Lekin eng qadrlisi bu, Liyaning sevgisi. Garchi biz o'zimizning alohida dunyolarimizga qaytishimiz kerak bo'lsa ham, bu meni tashvishlantirmaydi. Biz axir ajdarni o'ldirdik. Uzoq masofadagi munosabatlar ajdarho bilan solishtirganda hech narsa emas. To'g'rimi? Bu juda chiroyli. Siz bu ko'ylakda juda ajoyib ko'rinasiz. Men hayajonlanyapman, siz hammi? Meni bilasan. Men bu kunni asrlar davomida kutganman. Liya, to'y libosini tanlab berganing uchun katta rahmat. Ha, albatta. Ayting-chi, Lambert kelishi mumkinmi? Akang bunga ruxsat bermasligini bilasan-ku. Ammo qanday qilib bizga yordam bergan odamni chaqirmasligimiz mumkin? Men sizdan juda ham minnatdorman. Rahmat opa, to'g'riroq hazrat oliyalari. Akang insonlarni yaxshi ko'rmaydi. Shuning uchun Lambertga odob axloqlarimizni o'rgatib qo'y. Buni mening Lambertimga olib bor. Nima, men bilan hazillashyapsizmi? Ajdarho xotinning quroli uchun atigi 2 tanga? Fu, axir bu oddiy go'sht kesgichku. Ajdarho xotin tomonidan yasalgan go'sht pichog'i bu. Ha? Ey, shoshmang. Bu Liyadan. Shoshma, bu meni xatim. Bu yoqqa kel. Menga berasanmi yoki yo'q? Qo'y. Elflar qirolligiga olib boruvchi xarita. Lambert. Sizni va hamrohlaringizni qirolichaning to'y oqshomiga taklif etamiz. Ko'zlarimga ishonmayman. Elflar qirolligiga boraman va nihoyat Liyani ko'raman. Unga buni ber. Yo'qotib qo'yma yana. Ha. Liya. Do'kon kuni bo'yi yopiq. Mening qiladigan ishlarim bor. Qishloq aholisi urushlarni unutdilar. Elflar o'z qoidalarini unutdi. Qora marvaridni unutishdi. Va meni borligimni unutishdi. Demak, vaqt bo'ldi. Qora marvarid. Mening qonimni qurbonlik sifatida qabul qil. Va menga qo'shil. Ularga urush va elflar qonunini eslatib qo'yaylik. Qora marvarid, menga o'z qudratingni ber. Va nihoyat elflar taxti meniki bo'ladi.
Jim bo'linglar. Hali tugatmadim. Hoy, nima qilyapsizlar? Chinurgul bu yana nima? Kela qol. Qayoqqa ketyapsan? To'xta. Osongina qutula olmaysan. Ushla uni. O'choqni och. Kechqurun qovoqli pirog yeymiz shekilli. Bu yana qanaqa shovqin? Hali ham tugatmadingmi? Ustoz, o'choqni chekar ruhlar bilan to'lgan qovoqni tiqib yubordim. Xo'sh, bu yana nima? Uzuqmi? Meni o'chog'imda shu paytgacha uzuk yasalmagan edi. Bu oddiy uzuk emas. Bu o'q va yoydan foydalanadiganlar uchun. Kamon ipini tortgan paytda barmoq jarohati olishi mumkin. Bu esa uni himoya qiladi. Yuragingnichi, uni nima himoya qiladi? Elf va inson o'rtasidagi sevgi axir bu faqat fojia bilan tugaydi. Bunchalik nafasingizni sovuq qilmang. Oldindan hech kim nima bo'lishini bilmaydi. Qolaversa, fojiyadan yaxshi narsa chiqishi ham mumkin. Xuddi liyanni uchratganim kabi. Shunday emasmi? Singillari, unutilgan qalblari. Kelinglar, malikaga unutilmas to'y sovg'asini beramiz. Lambert, u kemasini meni nomim bilan atabdi. Qani bolalar, ketdik. Hoy, Bernard, ahvollar qanday? U bu yerda nima qilyapti? Va mayli, yo'lda dengizga o'tib yuboraman. Men uchyapman. Bu yerda o'zimni xuddi qushdek his qilyapman. Bu yerdan uyim ham ko'rinyapti. Ed Jinerson, eshikni yopishni unutman. Bernard, buni qarang. Mana elflar qirolligining odob qoidalari. Yangi odamni uchratganingizda 10 gradus egilib ta'zim qilishingiz kerak. Agar ta'zimingiz 5 gradusdan kam bo'lsa yoki 50 gradusdan ortiq bo'lsa, u tan olinmaydi. Ularni hammasini o'rganishni kerak yo'q. Axir men qiz bolani deb borayotganim yo'q-ku. Woman yi dou zhang zhe bai zhi de lü du. Wo xiang yao ni zhi de, xiang yao ni kan da. Boshqa chidolmayman. Oh.
Bunga qara. Meni hunarmandchiligimning eng yaxshi namunasi. Dizayni ham ajoyib. Faqatgina eng yuqori sifatli uchuvchi marorat qo'shilsa bas. Keyin esa bulutlarni kessang ham bo'laveradi. Bu eng tez uchuvchi qurilma bo'ladi. Rahmat sizga. Bu eng ajoyib sovg'a. Siz dahosiz. Tayyorlan. Hoy, siz hali buni sinab ko'rdingizmi? Shoshmang, buni qanday ishga tushirishni aytmadingiz-ku? Bu juda oddiy. Shunchaki, qo'shga bo'yla. Tezroq. Qochinglar. Xuddi shunday. Men qushda harakat qilishim kerak. Bo'la qolsang-chi. Qariya, hojatxona boshqa tarafda. Lambert qayerda? Xo'sh, silincha men nimani qidiryapman? Menimcha bu qora nuqta u. Qara. Nima? Ko'rdingmi? Albatros tepasida. Qara, ko'ryapsanmi? Uni hoziroq kemaga qaytarasan yoki o'zim seni qizil nuqtaga aylantirib qo'yaman. Xuddi qushdek uchyapman. To'g'ri aytdimmi? Ustoz, bu eng zo'r ixtiroyingiz. Bolalar, sakrang. Liya, men ketyapman. Ko'zlarimga ishonmayman. Men daxoman. Kim bo'lsang-chi, sen oddiy uchadigan taxtani yaratding. Men esa bu harbiy kemani qurganman. Ha, nima qilibdi? Bu nima? Bilmadim. To'yda qatnashyaptimi? Bo'lishi mumkin emas. Liya! Ha. Bu senmi? Lambert! Bu sen! Yok, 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 yok! Ko'rishmaganimiz gancha bo'lgandi. Vau, salom notanish yigit. Sen xuddi avvalgidek chiroylisan. Xo'sh, chiroyli qiz, meni bu yerlar bilan tanishtirib qo'yadimi? Bo'lmasam-chi. Chetga, kechirasiz, ma'zur tutasiz. Akang meni bu yerda ekanligimni biladi, to'g'rimi? Xo'sh, u tez orada bilib oladi.
Unda meni mahkamroq ushla. Sekinlashamizmi? Yo'q, qattiqroq ushla. Juda qattiq ushlab yubording. Yaxshi. To'xta, to'xta. Yo'q, jiddi aytayapman, to'xta. Ehtiyot bo'l. Buning uchun uzr so'rayman. Ularda hammasi joyda. Oldinga va yuqoriga. Bunga bir qara. To'xta, to'xta. Yana bir marta. Hoy, ana yerga qara, qirollicha. Qirollicha Meyra, tabriklayman. Hoy. Voy. Hoy, ta'zim qilinglar. Sen ham. Qani? Bu narsa qanchalik tez uchini ko'ramizmi? Nega ularni taklif qilganingni aytmading? Chunki bunga rozi bo'lmasligingizni bilardim. Va Liya uni yoqtiradi. Yoqtiradi. Inson hayoti bizniki bilan solishtirganda bir lahzadek. Qanday qilib kam vaqt ichida sevib qolish mumkin? Nega bu sizni asabiylashtiryapti? Chunki ular hali g'or. Bu munosabat Liyani tamom qiladi. Liya vaqt o'tishi bilan hammasini tushunadi. Biz unga o'zi saboq chiqarishga imkon berishimiz vaqt kerak. Yo'q. G'alati yirtqich hayvonlar haqida xabar keldi. Aytishlaricha, bu qorong'i shamol bo'lgan kundan boshlanibdi. Nima? Ufqda ko'rinmas dushman bor. Ko'ryapsanmi? Liya ko'zlarini ochish kerak. Xavotir olmang. U yosh bola emas. Biz hayot marvaridan himoya qilishimiz kerak. Sababi bu bizning mavjudligimizning asosidir. Buni menga qaraganda ancha yaxshiroq bilasan. Shuning uchun meni tushunasan deb o'ylayman. Lambert, shu yerda ko'rganingdan juda xursandman. Bundan buyon doim xursand bo'lasan. Hayotning yashil marvaridi. Elflar uchun hayot yo'li bu. Va bizning energiya manbayimiz. Faqat biz elflar undan kuch olishimiz mumkin. Bu hayratlanarli. Men hech qachon unga bunchalik yaqin kelmagandim. Dastlab faqat bitta marvarid bor edi. Ammo ma'budlar uni ikkiga bo'lishdi. Qora va yashil. O'lim va hayotni ifodalash uchun. Yorug'lik va qorong'ulik o'rtasidagi abadiy jang. Bu insonlar dunyosini ming yillar davomida qiynab kelgan. Qora marvarid qayerdaligini hech kim bilmaydi. Ammo yashil marvarid har doim elflar tomonidan himoyalab kelingan. Urf-odatlarimizga ko'ra, malika to'yi kuni hayot marvaridini kiyadi. Bu bizning an'anamiz. Liya, u senda turishi kerak. Ishonchingiz komilmi? Nima uchun men? Qora marvarid tufayli, men uni hali ham mavjudligini his qilyapman va u yanada kuchliroq bo'lgan va yaqinroq. Mening qo'limda hayot marvaridi endi xavfsiz emas. Sen uni hammadan ham ko'proq ishonadigan insonimsan. Demak, sen uni himoya qilishing kerak. Sizni uyaltirib qo'ymayman. Bu juda chiroyli. Uni Lambertga tezroq ko'rsatgim kelyapti. Liya. Ha. Bu o'rtamizda qolish kerak. Bu yillar juda ham ajoyib ekan. Hammasini burni osmonda. Sevgiga balo bormi? Hozir. Salom, kechirasiz. Hoy, men Lambertman. Siz bilan tanishgandan xursandman. Hozir hech kim seni xirillashingni eshitishga vaqti yo'q. Biz kuni bo'yi bularga chidashimiz kerak. O'zing uchun gapir. Shoshmang, shu yerda to'xtang. Nima bo'ldi? Men odamman. Men raqsga tushishni va qo'shiq aytishni yaxshi ko'raman. Uni qo'ponlik uchun ma'zur tutasiz. Kirishdan oldin qurollaringizni topshirishingiz kerak. Qarang-a. Yaxshi. Tashvishlanmang. Mana. Mana. Yo'q, shoshmang. Qanday nim jona bu? U bu hafta havo biroz nam bo'ladi deb aytmoqchi edi.
Barcha qurollaringizni dedim. Demak, gaplashmoqchisan. Men plyajda sayr qilishni, sham yoqqan kechki ovqatni yaxshi ko'raman. Bu uning barcha qurollari edi. Xo'sh, bu kutilganidan ancha yaxshi bo'ldi, shundaymi? Vazifangni unutma, Liya. Sen buni qila olasan. Agar men to'y tortini olmasam, bu elflardan birini yeb qo'yaman. Hayot marvarida elflarning muqaddas xazinasidir. U haqida hech kimga aytmasliging kerak. Aytmasligim kerak? Nega axir? Hayot marvarida xohish va ziddiyatlardan uzoqda bo'lish kerak. Bu shuni anglatadiki, uni har qanday odamga fosh qilish xavfli. Bu gapingizni qanday tushunishim kerak? Lambert yaxshi odam, u sodiq, men unga ishonaman va u meni sevadi. Uni qanchadan beri bilasan? Bir necha yilmi? Qo'rqamanki, endi bundan buyon Lamberdan uzoqroq turishing kerak. Yo'q, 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 faqat bu emas. Meni tushunasiz deb o'ylardim. Liya, meni noto'g'ri tushunma. Qirollikni himoya qilish bizning burchimiz. Mustahkam bo'lmagan rishtalar uchun hayotingni xavfga qo'yma. Liya. Liya, kechirasiz. Qo'y. Nimanidir ko'ryapsan, Moza? Ana, bu pakana bo'ying bilan hech narsani ko'rmayapsan. Bu joy juda go'zal. Bu mening sevimli joyim. Olmali pirog. Nozik nihol samoga bo'y cho'zar ekan. Yildizlar yerga mustahkam o'sadi. Shunday qilib bizning sevgimiz ham gullaydi. Va chiroy ochadi. Sevgi bu hayot, hayot esa sevgi. Liya, nimadir noto'g'ri. Bu senga. Men buni atayin sen uchun tayyorladim. Umid qilamanki, bu senga meni eslatib turadi. Ajoyib. Liya, menda ham sen uchun bir narsa bor. Bu nima ekanligini hatto tasavvur ham qila olmaysan. Sen menga kamon, men esa senga barmog'ingni himoyalovchi narsa tayyorladim. Bu menga juda ham yoqdi. O'ylaymanki, biz mana shu ikki narsa kabi doim birga bo'lamiz. Nima? Liya, men sendan hech qachon uzoqlashishni istamayman. Men temirchi bilan mashg'ulotlarimni tugatdim va bu yerda sen bilan qolishga qaror qildim. Nima deysan?
Har doim ruhing nurida cho'milishga ijozat ber. Va men sizniki. Ikki urayotgan yurak emas. Hayot daraxti ostida. Endi bitta bo'ladi. Liya, kel turmush quramiz. Abadiyat uchun. Sen uchun yashayman. Bir hayot va bitta qon. Bizning taqdirimiz shu uzuk bilan muhrlanadi. Toki o'lim ajratma kunch. O'lim ajratma kunchi. Va bo'ladi. Va bo'ladi. Bizni ozod qil. Bizni ozod qil. Yo'q, men buni qila olmayman. Nega yo'q? Shoshiling. Nima bo'lyapti? Kechikkanim uchun uzr so'rayman, opa. Lekin taklifnomamni topa olmadim. Bu rostdan ham siz. Uni bu yerda hech kim kutmayotgan edi. Ularni qo'lga oling. Soqchilar, malikani himoya qiling. Yo'q, shu yerda kut. Bundan uzoq tur. Liya. Bu yerda yana nima bor? Voy. Bizdan nima istaysan, Mayla? Nega bu yerdaligimni juda yaxshi bilasan? Unda xafa bo'lasan deb qo'rqaman. Nega marvarid senda emas? Qayerdaligini ayt. Hatto tasavvur ham qila olmaysan. Sen tengsizsan. Qayerdaligini ayt. Menga. Qanday jur'at etding, ahmoq inson. Azizim Ahliya. Rafiqayni qaytarmoqchi bo'lsang, men xohlagan narsani ber. 3 kundan keyin meni jang maydonida kut. Va keyingi safar menga o'q uzma inson. Seni ogohlantirdi. Kichkintoy, bolalar.
Oq uzing. Kemani tayyorlang. Biz hozir otlanamiz. Ha janob. Liya, xarita qayerdaligini bilasan. Bor va uni ol. Odamlar, xush kelibsiz. Endi esa bu yerdan keting. Sen ketishing kerak. Men seni sog'inaman. Men juda afsusdaman, Lambert. Men sen bilan boraman. Yo'q, bu elflarning ishi. Xavfli ekanligini bilaman. Iltimos, sizga yordam beraman. Siz ketishingiz kerak. Ortingga qayt. Liya, men. Xayr. Liya. Yo'q, shoshmang. Biz ularni kuzatib boramiz. Bilaman, sochlaring ajoyib, lekin u seni rad etdi. U seni tashlab ketdi. Tushunaman, menda ham ko'p bo'lgan bu. U unday demadi. Bilaman, u meni yordamga muhtoj. Yigitcha, malikani qutqarish qiziqarli, lekin hamma narsa bo'lishi mumkin. Bo'la qoling, kemani ishga tushiraylik. Ular meni itlarimni olib ketishdi. Itlarni? Lekin ular menga yoqardi. Biz to'liq tezlikdamiz. 2 kundan keyin yetib borishimiz kerak. Hayot marvarida xavfsizlikdami? Uni hayoting bilan himoya qil va hech kimga ishonma. Maylaga ishonib bo'lmaydi. U uni ushlab turganini qayerdan bilamiz? Uni boshqa umuman iloji yo'q. Mayerni qutqarish haqida tashvishlanma. Buni o'zimiz qilamiz. Sen marvaridni himoya qil. Faqat shunga e'tibor qarat. Niya. Lambert. Hoy, bo'la qol, ketamiz. Aqldan ozganmisan, bu yerda bo'lmasligi kerak. Menda reja bor. Uni birga qutqaramiz. Yo'q. Nima? Bizda allaqachon reja tayyor. Xo'sh, reja qanday? Yashirin hujum uchun katta kema noqulay emasmi? Men bilan yur. Men tezroq uchib olaman. Va ularga sezdirmasdan uni olib qochamiz. Menga ishon. Nega meni sovg'amni rad etding? Liya, senga yoqmadimi? Hozir buni muhokama qilish vaqti emas. Men sovg'ini his qilaman. Sovqotsang, seni o'zim istaman. Biz shimolga ketyapmiz. Nega? Qadimgi jang maydoni janubda joylashgan. Sen noto'g'ri ketyapsan. Vada. O'zimni g'alati his qilyapman. Hammasi joyda. Bo'lishi mumkin emas. Melaning kemasi bu yerda nima qilyapti? Yana bir bor so'rayman. Nega marvaridni taqmading? Bu juda oddiy. Kelayotganingizni bilardim. Sen taqdirga qarshi tura olmaysan va bu marvaridlarning taqdiriga bir-biri bilan uchrashish bitilgan. Qo'lingdan kelganini qil. Alyan boshqa marvaridga ega bo'lishingizga hech qachon yo'l qo'ymaydi. Men sizni gunohlaringizni kechiraman va siz uyga qaytishingiz mumkin. Naqadar iltifotlisan, singilgina. Meni jimgina qo'l berib rahmat aytadi deb o'yladingmi? Kechirasan, lekin boshqa rejalarim bor. Men elflar xaritasini qo'lga kiritgandan so'ng menga yordam berasan, to'g'rimi? Kel, yonimga kel. Ah!
Liya, onu topdum. Zotolyalar. Liya, sen ketishing kerak. Yigitcha. Seni bu yerga biron sabab bilan chaqirishganligi xayolingga kelmadimi? Liya! Al yangi xabar berish uchun ortga qaytishing kerak. Liya! Liya, qo'limdan ushla! Men yoningdaman. Meni qo'yib yuborishing kerak. Bunday qila olmayman. Lambert, meni qutqarding. Biz bir-birimizni qutqardik. Pasportga qaytishimiz kerak. U ortga qayta olmaydi. Qayerda edingiz? Biz Meylaning kemasiga yashirincha kirdik. Malika o'sha yerda. Bu biz o'ylagandek emas. Meylasida. Meyla ortidan inson bilan bordingmi? Vazifangni unutdingmi? Uni qo'liga tushib qolsang nima bo'lardi? Men juda afsusdaman. Uni aybi yo'q. O'cher. Sen yetarlicha tashvish tug'dirding. Ket va qaytib kelma. Shuning uchun odamlarga yaqinlashmaymiz. Sen esa o'zingni ahmoqdek tutding. Malika senga ishonganidan keyin ham. Qo'y, unga bunday muomala qilma. Hammasi joyida. Alyan haq. Men sen bilan ketmasligim kerak edi. Sen umuman bu yerda bo'lmasliging kerak. Bilaman, bu juda qiyin. Ammo sen ketishing kerak. Taqdirimiz tutash, buni bilasan. Men bilganim shuki, sen ketishing kerak. Hech qachon qaytib kelma. Jiddiy aytyapsanmi? Sen bunday deganingga ishona olmayman. Iltimos ket. Sen elf emassan. Alvido, Lambert. Liya, sen o'zgaribsan. Diqqat, oldindan to'liq tezlik, jangga tayyorlaning, boshqa xato bo'lmaydi.
İnsan bolasa. Qora marvaridning kuchi tana va tomirlarim orqali o'tadi. Men buni qonimda his qila olaman. Bu satsiya. Sen ham buni his qila olasanmi? Yonamga kel. Chaqiruvimga javob ber. Men nima istayotganingni bilaman. Faqat men senga yordam bera olaman. Kelibsan, uyqusiragan landavor. Ko'rinishing yomon-ku. Senga nima bo'ldi? Sevgi bizga o'xshaganlar uchun emas. Tushunolmayapman. Bir-birimizni sevamiz deb o'ylayapman. Buni qabul qilishing kerak. Munosabatingiz boshidan aniq edi. Orzu qilishni to'xtat. Hammasi baribir xuddi kitobda yozilgandek bo'ladi. Hali ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Bu yoshlikda bo'ladigan narsa, bunchalik qayg'urma. Seni birinchi qalb jarohating, lekin boshqa bo'lmaydi. Tushkunlikka tushma. Quloq sol bo'lakay. Ba'zan kimnidir sevish, uni qo'yib yuborishni anglatadi. Lekin Liya va men boshqachamiz. Siz nimani ham bilardingiz? Hoy, qayoqqa ketyapsan? O'zim to'g'ri deb o'ylagan ishni qilgani. Yorqin nurlar so'ndi. Xo'sh, endi nima qilasan, singilgina? Siz qadimiy jang maydon ruhlarini tahqirladingiz. Endi esa ajdarholarning ruhlarini o'g'irlaysizmi? Mening azizim Meyra, qo'rqma. Qora marvarid sizni o'zgartiribdi. Siz juda haddingizdan oshdingiz, Meyla. Qanchalik xato qilishing mumkinligini ko'rasanmi? Men bugun elfga aylandim. Bu marvarid tufayli emas, sen tufayli. Nima? Gaplaringizga tushunmayapman. Seni ayblamayman. Aksincha minnatdorchilik bildiraman.
Agar sendan yaxshiroq bo'la olganimda edi. Agar hayot marvaridan faqat sen foydalana olmaganingda edi. Meni tashlab ketishmas edi. Sen bo'lmaganingda merosxo'r men bo'lardim. Keyin esa meni qora eriflar tarbiyalashdi. Shunda men qanday kuchga ega ekanligimni angladi. Nafrat va hasad bu elifning fazilatlari emas. Ammo ular g'olibning fazilatlari. Endi esa menga tegishli bo'lgan narsani qaytarib olaman. Bu sizmi? Lambert siz bilanmi? Menga yordam bera olasizmi? Qorong'u toshlar, men senga ajdarlar qabristonini ochdim. Afsonada aytilishicha, qudratli ajdarning ruhi shu muzlarga muhrlangan ekan. Senga yangi do'st topdim, xo'sh, qalay. Vaqtim nolyapsan, inson bolasi. Biz seni kutgan edik. Sen o'zi kimsan? Menga nima qilding? Biz bir-birimizga o'xshaymiz. Ikkalamiz ham bizniki bo'lmagan narsalarga intilamiz. Ha, men qudratliroqman. Ko'raylikchi. Biz nimagadir erishish uchun hamma narsa qilamiz. Lekin biz qilgan narsani hech kim qadriga yetmaydi. Juda chiroyli. Senga o'xshab u boshqasini orzu qiladi. Ajdar xoni kuchliroq qildi xolos, lekin u boshqa kuta olmaydi. U hayot marvaridi bilan birlashishi kerak. Boshqa marvarid ham bormi? Liya senga aytmadimi? Albatta bunday qilmagan. Sen axir odamsan. Qanday qilib u senga ishonishi mumkin? Ayniqsa bunday qimmatli toshni. Bu elflarning ishi. Buni menga nima aloqasi bor? Demak, taslim bo'ldingmi? Attang. Men senga yordam bera olardim. Yosh sevishganlarni tomosha qilish meni ta'sirlantiradi. Sen axir bunga loyiqsan. Men malika bo'lgandan so'ng, Liya seniki bo'ladi. So'z beraman. Ishonchim komilki, u bundan ham qimmatliroq. Lekin avval menga elflar xaritasi kerak. Menga elflar xaritasini keltir. Qo'limni tuzat. Keyin gaplashamiz. Sen muzokara qiladigan vaziyatda emassan. Shunchalik kerak bo'lsa, o'zingiz toping o'sha xaritani. Do'stlaring, biz gaplashayotganimizda pistirmaga duch kelishmasin tag'in. Yana qaytaraman. Menga elflar xaritasini keltir. Yoki oqibati yomon bo'ladi. Men seni qo'g'irchog'ing emasman. Bunga ishonching komilmi? Thank you.
Shahzoda Alyan, qirolicha Mayradan hech qanday iz yo'q. Endi nima qilamiz? Taslim bo'la olmaymiz. Ziraklikni yo'qotmang, qidirishda davom eting. Askerler! Tomondan qarshi hujumga. Tarqaling. Hammani qayta yig'ing. Qarshi hujumga tayyorlaning. Yine nişon göling. Kimi boshqa dosh bera olmaydi. Qolgan qo'shinlarni ham yig'ing. Salom, ustoz. Men uchib keldim. Biz seni qutqarish uchun keldik. O'g'ri uchsang-chi. Shunga harakat qilyapman. Biz odamlar elflarga o'xshab jang qilmaymiz. Elflar oy nurida raqsga tushadi va gul terib yurishadi. Biz go'sht yeymiz va sharob ichamiz. Gullar menga yoqadi. Tezroq boshqa kemaga chiqing. Liya. Menga elflar xaritasini keltir, yoqsa oqibati yomon bo'ladi. Ah!
zararını karayın. Hamması tügegeç, bu sizge kımmat geçişedi. Bu arzon bolmaydı. Narxingni ayt odam, kemanga qo'shib sotib olaman. La'nata, bunchalik takabbur bo'lmasa, bu kema meniki, bu bebaho. Itni hidi va chollarni badbo'y esa. Bir qop kumush yetarli bo'lsa kerak. Kumush, oltin demoqchi eding shekli, va ko'tara olmaydigan darajada katta qop. Ishing hal deb hisoblayver. Men seni kemadan tezroq tushishingni xohlayman. Xo'sh, menga yangi kema kerak. Qanday qilib kemani sotishingiz mumkin? Ko'proq narsa so'rashim kerak. Endi Liyaga qanday yordam beramiz? Bitim tugadi, buni unut. Kemani sotmayman, u baribir bebaho. Elfid keladigan pullaring kerak emas. Agar senga kerak bo'lmasa, o'zim olaman. Nima qilmoqchisiz? Agar ular bo'lmaganda biz allaqachon o'lgan bo'lardik. Bizga ularning yordami kerak. Marvarid uni zaharlayapti. Bu hammamiz uchun xavfli. Qora marvarid? Lambertga nima bo'lyapti? Marvarid uni ongini boshqarmoqchi va boshqaradi ham. Qora marvarid Malyaridan birga aylanadi, xuddi men kabi. Agar Meyla bunga tura olmasa, inson nima qila oladi? Uni hayot marvaridi bilan qutqara olamizmi? Bu seni o'z ixtiyochlaringni qondirish uchun emas. Bu marvarid zulmatni qaytarish uchun emasmi? Nega biz undan foydalana olmaymiz? U hech qachon odamda sinalmagan, faqat vaziyatni yomonlashtiradi. Buni qilmayman. Agar Meyla bunga qarshi tura olmasa, inson nima qila olardi? Sevishganlarni tomosha qilish meni ta'sirlantiradi. Sen bunga loyiqsan. Men malika bo'lganimda, Liya seniki bo'ladi. Master Blacksmith, uchar taxtangizni yana qarzga berib tura olasizmi? Yeah, I'm serious. You be careful. Rostdan ham hech narsa qila olmaymizmi? Biz taslim bo'lamiz, shundaymi? Qaytib kelgach, qo'shni ittifoqdoshlarimizdan qo'shimcha kuch olamiz. Lekin qirolicha mayra nima bo'ladi? Marvaridni himoya qilish, qirolichani himoya qilish demakdir. Ah, sen modam bolasi. Yo'q. Hali sen ham odamga ishonasanmi? Singiljon, qarakin, endi u yanada chiroyli bo'ldi. Ko'rdingmi? Men sekin-asta o'zim xohlagan narsalarga erishishni boshladim. Shunday qilib, rad etilish qanday bo'lar ekan? Qora marvaridni faqat haqiqiy qudrat sohibigina ushlay oladi. Rostdan ham uni mendan tortib olaman deb o'yladingmi? Nina aziz singlim,
Avvaliga taxtga o'tirishimni ko'rishingni xohlagandim. Lekin bu ishingdan keyin to'g'risi o'ylanib qoldim. Seni tirik qoldirishimni menga nima keragi bor? To'xta. Senga xaritani keltirdim. Xarita? Yo'q, to'xta. Buni unga berma. Nima qilsang, senga xaritani beraman. Sen. Muzokara qilmoqchi bo'lsang, avval qo'lingda ishonchli narsa bo'lishi kerak, bolakay. Juda yomon. Senda esa hech nima yo'q. Kel, hayot marvarida qayerdaligini elflar xaritasidan so'rab ko'ramiz. Malika buning uchun o'lishga ham tayyor edi. Liya, unga ziyon yetkaza ko'rma. Meni eshitasanmi? Unga ziyon yetkazaman deb qachon aytdim? Ammo sen... Qo'yganingni tasavvur ham qilolmaysan. Liya, meni qora marvarid zaharlayapti. Menga hayot marvaridi kerak. Hayot marvaridi borligini qayerdan bilding? Mayla aytdi. Liya, menga yordam bera olasanmi? Liya, unga quloq solma. Ular adashyapti bolaginam. Hali imkon bor ekan. Davom et. Mayla, qanday sharmandalik. O'ylashimcha endi tushundingiz. Liya, bola qol bajar. Yo'q. Nimani kutyapsan, Liya? Hayot marvarida. Nega bunday bo'ldi? Bundan foydalanib bo'lmaydi, Liya.
Hayotda o'sha odamlarga ta'sir qilmasligi mumkin, lekin men uchun emas. Nima qilyapsan? Hayotda o'shini himoya qilishdan nima foyda? Liya. Uni himoya qilish uchun biz ko'p narsalarni qurbon qildik. Biz sevgan odamlarni o'limini kuzatib tursak, hayot marvarida nega kerak? Agar shunday bo'lsa, uni himoya qilish nima keragi bor? Men zaharlanasan. Menga shu kerak. Liya. Bu sensin. Sen qaytding. Yig'lashga hojat yo'q. Qo'lingdan kelganini qilding. Bu meni aybim. Sendagi mas'uliyatni hurmat qilmadim. Men qahramon bo'lishni xohlardim. Buni o'rniga hammani hayotini xavf ostiga qo'ydim. Meni umrim qisqa, bilaman. Va men uni behuda sarfladim. Sen yaxshirog'iga loyiqsan. Qirolicha qorong'u vodiyning 7-chi cho'qqisida, u xavf ostida. Liya, biz qirolicha uchun qaytishimiz kerak. Biz birga borishimiz mumkin. Men bilan borasanmi? Hoy, uzun quloq. Qo'shimcha bir kishi zarar qilmaydi. Yarimta hisobga o'tmaydi. Shunday qilib muammo hal bo'lsa, mayli unda birga bo'la qolishsan. Qorong'u vodiy uchun yo'lni belgilang. Ko'ryapman. Haftadan mehmonlarimiz kelishyapti. Biz ularni munosib kutib olishimiz kerak. Bu Meylaning kemasi. Hamma ehtiyot bo'lsin. Yo'q. Yeah.
Liya. Yaxshi qiz bo'lib menga marvaridni ber. Mayla, buni qilishingga yo'l qo'ymayman. Bu gapiga qo'shilaman. Liya. Tezroq, ularning ortidan. Qirolicha, shu yo'lning oxirida. Lekin biz o'tolmaymiz. Boshqa yo'l bormi? Agar chartaqdan bo'lganida, u yerga uchib o'tsak bo'lardi. Shoshmang, menda bir fikr bor. Bu yoqqa, bu yerdan ketishimiz kerak. Foydasi yo'q, boshi berk ko'cha. Men sizni orlashingizdan charchada. Liya. Xavotirlanma, hozircha uni o'ldirmayman. Tochki ichimga siz ham guvoh bo'lishingiz mumkin. Liya, menga hayot toshini topshirish vaqti keldi. Sen kech qolding. Hayot, marvaridi qayerda? O'g'lim, iltimos qo'yib yuborma. Nima, Liyani hech kim qutqarmaydimi? Xo'sh, sizning imkoniyatingiz bor edi. Liya! Nega menga yordam bermayapsan? Sen meni kisan axar! Va u hech kimga tegishli emas.
Sen menikisan. Bolalar, kichkintoy. Qani? Qo'y, bo'ldi, bo'ldi. Oy, yaxshi, yaxshi, xo'p. Hazrat oliyalari. Barcha yordamingiz uchun. Qamandi. Sizga qirolicha bo'laman dedi. Yuguringlar. Nima qilyapsizlar? Yugur. Hoy bu yoqqa. Ehtiyot bo'l. O'nga buriling, shoshiling, u bizning orqamizda. Orqaga qaramang, shunchaki yuguring. La'nat, kelmasam bo'lar ekan. Xo'sh, endi nima qilamiz? Bu narsa sizni opangizmi? U juda ham jahldor ekan. O'choqni och. Quloq soling. Menda bir fikr bor. Lekin siz menga ishonishingiz kerak. Senga ishonamiz. Biz ham senga ishonamiz. Xuddi shunday. Mela, siz xohlagan narsa menda. Yerga. Alyan, shoshiling. Ustoz. Bu qiziqarli bo'ldi. Shunda ajoyib bo'lyapti. O'zingni
qo'lga olgan berdi. Men seni yoningdaman va hech qachon yolg'izni qo'ymayman. Lambert, mana sen bergan uzukni taqayapman. Va taxmin qilchi, yana nima? Men uni hech qachon yechmayman. Liya, men seni sevaman. Nihoyat menikisa. Endi sen meniki ekansan. Hayot o'limning bir qismi bo'lishi mumkin. Elflar taxta. Dunyo taxta mening qo'limda. Hayot tosha. Hayot tosha meniki. Kimdir senga o'zgarishing kerakligini aytganmi? Yoruha, leyen yen shoba.
Liya. Stop. Başka bunday kılma. Bunga ishona olmayman. Hech bir inson hech qachon marvarat bilan birlashtirilmagan. Balki siz ularga boshqacha qarashingiz kerakdir. He's proof. Bu isbot. Ular qurbonlik qilishga qodir. Hayotda nimani himoya qilishga arziydiganligini ko'rsatish uchun. Lambert qaytdi. U haqiqatan ham qaytib keldi. Xavotir olmang bolalar. Men buni tuzataman. Tez orada yana qushdek uchadi. Oh, bu gul juda chiroyli, ha? Bu siz uchun sovg'a. Hoy, bu siz uchun. Nimaga kulyapsan? Tinchlan, Romeo. Hammaga rahmat. Ovoz berildi 2023-yil. Ovoz berishdi Sarvinoz Orifjonova, Behruzbek Hamrayev hamda Maqsudbek Matanov. E'tiboringiz uchun rahmat. Thank you.
想确定我要遇见你，就像曾经交换过眼睛，我好像在哪儿见过你，我好像在哪儿见过你。在城我该忘了你，Yes.